Ego uyg'onyapti. Sevgidan yana qarang, bera shunday narsa ketadida, kecha aytdimku, sevgini ochishdan qo'rqadi. Sevgi butun dunyoga sevgi, faqat erga nisbatan emas. Ego sevgi qachonlardir parchalanadi. Har biringizga tegishli. Saodat, mikrofoningizni o'chiring-da, hozir aytib o'taman. Birinchi marta bola yoki 18 yosh bo'ladimi, kimnidir qattiq sevadi. Ko'z oldingizdan o'tkazsin hammalaringiz. Sevgi har kimning qalbida bo'ladi. Sevayotganda kimnidir sevadi, toshni ham sevadi, qumni ham sevadi, jonivorni ham sevadi, gulning bargini ham sevadi. Har bitta yog'ayotgan yomg'irni ham sevadi. Qalbi shunchalar ochiq, oq qorani bilmaydi. Qorani ham yaxshi ko'radi, oqni ham yaxshi ko'radi. Erkakni ham yaxshi ko'radi. U erkak ayolni ajratmaydi. Ana shu paytda ruh, qalbi shunchalar toza, shunchalar ham bo'lishda bo'lmaydi, bo'lish ongi yo'q. Asl sevgi bo'ladi. Lekin hayotida nimadir bo'ladi, nimadir bo'lganda u qattiq yarador bo'ladi. Yarador bo'lgandan keyin u sevgiga yopilib qoladi. Sevgiga yopilib, ego bilan niqoblanadi, maskalanadi. Ego sevgini ochishga qo'ymaydi. Ochilsam, sevgini ochsam, yana insonlarni yaxshi ko'rsam, qalbimni ochsam, insonlarni yana yaxshi ko'rsam, butun olamni, butun tabiatni, butun hamma narsani yaxshi ko'rsam, yana jarohatlanaman, yana og'riyman. Bir kun emas, bir kun og'rigan edim. Bir kun qattiq og'riq yegan edim. Shuning uchun men ego bilan kerilib muomala qilaman. Chunki qalbda qattiq og'riq bor. Sizlar esimda mening hammalaringiz menga qilgan muomalalaringiz. Esimda mening qanday qilib kechiraman, qanday qilib xulosa chiqaray? Mening qalbim yarador. Qanday qilib unutayin? Axir bor-ku yaram. Yaralarim turibdi-ku, qanday qilib unutaman? Qaytib sevgimni ochaman. Qanday qilib sevgi beraman? Sevgi bera olmayman. Men yuqoridan turib ego bilan gapiraman. Men qalbimda o'tib ketgan, orqamda bosib o'tgan yo'limda qattiq qalb og'rig'im bor. Shuning uchun men ego bilan gapiraman. Shuning uchun maska kiyaman, shuning uchun высокомерие egoga kirib gapiraman. Qalbimni ocha olmayman. Egoning ildagi bo'ladi. Ana shu ildak orqali sevgini ocha olmayman. Sevgini ochsam yana yarador bo'laman. Yana yarador bo'lishdan men qo'rqaman. Sevgini ochishdan men qo'rqaman. Yana sevishdan, turmush o'rtog'imning bag'rida erib ketishdan, kimnidir qattiq sevib yuragimni berib qo'yishdan qo'rqaman. Chunki qachonlardir kimgadir yuragimni berganimda qattiq sindirilganman. Kimgadir onamga qattiq bog'langanimda tashlab ketilganman. Qachonlardir men butun borliqni yaxshi, chin qalbdan yaxshi ko'rilganimda yaxshi ko'rmaslikka o'rgatilganman. Men sevmayman, men sevgidan yopilaman. Qachonlardir bir qalbning tanlovi bo'lgan, ruhning tanlovi bo'lgan. Sevgidan qo'rqib qolgan. Shuning uchun sevgiga ochilolmaydi. Oson emas sevgiga ochilish, lekin siz buni uddalaysiz. Sevgiga ochila olmayman dedi. Sevgiga ochilishdan qo'rqaman dedi. Shuning uchun ya bir kun yaxshi bo'ladi, ikkinchi kun yaxshi bo'lmaydi. Chunki sevgi porlab, nur bo'lib turib endi ochiladi, ego esiga tushiradi. Esingdami seni qalbingni sindirgani? Esingdami senga xiyonat qilingani dedi. Esingdami senga nohaqlik qilingani? Esingdami sen tashlab ketilganing? Sen ochma sevgini. Ochma sevgini yopib tashla dedi. Zanjirband qilib tashla dedi. Toshlar bilan ko'mib tashla. Hech kim ko'rmasin sevgini. Sen sevgi sevsang, yana ochilsang, butun dunyoni yaxshi ko'rsang, sen yana yarador bo'lasan. O'sha sevgini, o'sha sevib ochilganingdan keyin o'sha og'riq juda ham alamli bo'lgan, ana shu alamni yana totgim kelmayapti. Ana shu alamni yana his qilgim kelmayapti. Ana shu jarohatni yana totgim kelmayapti. Ana shuning uchun men qo'rqaman ochilishdan. Qo'rqaman ana shu sevgiga ochilishdan. Qo'rqqanim uchun men ochila olmayman. Undan qo'y, ke toshning ostida bo'lsak ham, ko'mirning ostida bo'lsak ham, zanjirband eshikning orqasida bo'lsak ham, qora tunning ichida bo'lsak ham, tumonning ichida bo'lsak ham, ana shu sevgini dengizning ostiga ko'mib tashlagan bo'lsak ham, ana shu sevgini yopib o'tamiz. Ana shu og'riqni bir marta his qilgandan ko'ra ko'milib, yashirinib o'tamiz. Sevgiga ochilmayman. Men qo'rqaman. Qanday dialog ketyapti, ko'rasizlarmi? Shu har biringizda ketyapti. Har biringizning jarohatingiz eslab qolgan tanada, eslab qolgan, butun xotirada eslab qolgan. Har bitta og'rig'ingiz qo'ymaydi. Har bitta og'rig'ingiz ego qo'ymaydi. Maska kiygizdiraveradi, yopib tashlayveradi, zanjirlayveradi. Lekin qalb yaratganga sevgisi, yaratganga tegishli. U baribir sevish uchun kelgan. Bu dunyoga sevgini taratish uchun kelgan. Insonlarni qabul qilishni o'rganish uchun kelgan. U yana qo'ymaydi, yana ochilamiz deydi. Ikki taraf kurashadi. O'tmishdagi og'riqlar, bosib o'tgan yo'l va sevgi. Ichingizda kurash ketadi. Bir kun yaxshi bo'laman, ikkinchi kuni yana yomon bo'laman. Uchinchi kuni yana 3 kun yaxshi bo'laman, yana yomon bo'laman. Kurashyapti. Tinchlantirish kerak. Bu dunyoda sevgisiz yashab bo'lmaydi. Bu hayotda sevgisiz yashab bo'lmaydi. Yaratganning olamida sevgisiz yashab bo'lmaydi. Men shu bugundan boshlab tan olaman. Qo'rqqanman. Ha, turmush o'rtog'imning bag'rida erib ketishdan, unga qalbimni berib qo'yishdan qo'rqqanman. Farzandlarimga sevimli ona bo'lib turib, ularning bag'rida erib ketishdan qo'rqaman. Chiroyli kiyinishdan qo'rqaman. Chunki kamroq bo'lsa ham sevgiga qaytib qo'yaman. Chiroyli kiyinsam, kamroq o'zimni sevib qolaman. Chiroyli kiyinganimdan keyin, o'zimni sevib qolganimdan keyin yana o'zimga sevmaslik buyurilgan, sevmaslikka o'rganganman. Sevib qolsam, yana jarohat olaman. Shuning uchun kiyim olmayman. O'zimga yaxshi muyum olmayman, yaxshi kiyim ola olmayman. Yaxshi kiyim olsam ham razmeri to'g'ri kelmaydi. Chunki razmeri to'g'ri kelib qolsa, o'zimni yaxshi ko'rib qolaman. O'zimni yaxshi ko'rib qolsam, sevgiga yana ochilib qolaman. Sevgiga ochilib qolgandan keyin yana yarador bo'laman. Undan ko'ra qo'y, razmer o'lchab, razmer o'ylab topadi, sevmaslikning yo'lini o'ylab topadi, turmush o'rtoq bilan kelishmaslikni o'ylab topadi, farzandlarga sevimli ona bo'lmaslikni o'ylab topadi. Lekin hammasining ostida sevgiga ochilishdan qo'rqaman. Erib ketishdan qo'rqaman. Qalbini berib qo'yishdan qo'rqaman. Bu hammasi o'tmishda orqada bosilib o'tilgan tajriba. Qachonlardir ha kuygan, ha qachonlardir jarohat olgan. Qachonlardir kuygani uchun bugungi kunda qatiqni ham puflab ichyapti, lekin unday emas. Unda tajriba edi, dars edi. Bu hayotda sevgi uchun. Ha, bosib o'tganda kuygan bo'lsam ham, jarohatlangan bo'lsam ham, nohaqlik bo'lgan bo'lsam ham, ha hammasi mening tajribam edi. Muqaddas tajribam edi. Mana shu tajribalarim orqali mana shu hayotga keldim. Mana shu tajriba bosib o'tgan yo'limni deb hozirgi kunimga keldim. Erib ketishga loyiqman. Sevgiga ochilishga loyiqman. Shu bugundan tanlayman. Yaratganim, men sendan xafa bo'lganman. Sevgidan yopilib qolganman. Yaratganim, sening sevgingga ochilaman. Insonlarda mayli kim nima qilgan bo'lsa ham roziman, tan olaman. Sevgidan qo'rqqanligimni qalbimni ochib, ularga yana sevgimni berishga o'zimga ruxsat beraman. Asta-asta ochilasiz, asta-asta. Birdaniga bo'lmaydi. Chunki bor o'tmish, bor tajriba, bor tanangizda xotira. Asta-asta o'zgartirasiz. Asta-asta o'zingizni qo'llab-quvvatlab, o'zingizni silab, siypalab. Ha ko'tariladi, ha baqirasiz, ha jahlingiz chiqadi, ha achchig'ingiz keladi, aytishingiz keladi, yig'lagingiz keladi. Yig'laganingiz kelmaydi, kibringiz ko'tariladi. Ha, hammasi to'g'ri. Ana shu paytda просто o'zingizni erkalab, o'zingizni поддержка qilib. Men sen bilaman. Men sen bilaman. Men seni bosib o'tgan yo'lingni bilaman. Men sening bosib o'tgan og'rig'ingni bilaman. Men sening qanaqaligingni bilaman. Quchoqlang o'zingizni, har biringiz hozir quchoqlang o'zingizni. Siz bilasiz qancha yo'lni bosib o'tganingizni. Tanangiz biladi qancha og'riqni bosib o'tganini. Tanangiz eslab qolgan, yechim topa olmaganligini. Tanangiz biladi yo'l topa olmaganligini. Tanangiz biladi sevgisidan ayrilib qanchalar azob chekkanligini, ko'z yosh to'kkanligini. Tanangiz biladi yaxshi ona bo'la olmayapman deganini. Lekin hammasini qabul qilish, ha, hayotiy tajribam edi. Hayotiy darsim edi. Balandga, yuqoriga ko'tarilishim uchun edi. Hammasini qabul qilaman. Mana shu turgan joyimga yetib kelishim uchun edi. Tan olaman. Mening har bitta zinadan ko'tarilishim uchun edi. Har bitta mening yo'limga berilgan imtihonlarim edi. Imtihonlarni har bittasini qabul qilaman. Har bitta savollarni qabul qilaman. Ha, roziman. Har bitta savolga roziman. Ha, men ana shu savollar meniki bo'ldi. Lekin men o'zim bilan qolaman. O'zimni o'zim yaxshi ko'raman. O'zimni o'zim bilaman, qanaqa yo'lni bosib o'tganimni. O'zim bilan birgaman. O'zingiz bilan qancha ulansangiz, shuncha поддержка qilsangiz, shuncha sevgiga ochiladi. Yaratganim sendan xafaman desangiz, haqiqatdan aytganimdek, buning ostida yaratgandan xafachilik. Lekin endi bilingki, shuncha vaqtdan beri yaratganning quchog'ida bo'lganingizni. Bir hikoya eshitib qolgan edim. Bir odam sahroda adashib qolibdi. Orqangda bo'laman degan edim yaratganim deb. Sen doim adashib qolganimda yo'ling yonboshingda, oldingda, orqangda yelkama-yelka turaman degan edim. Sahroda adashib qoldim. Qayerga yurishni bilmayman. Qayerga qadam bosishni bilmayman. Adashib qoldim, yo'limdan adashib qoldim deb. Orqamda faqat o'zimning ikkita izim, faqat mening izim, boshqa hech kimni ko'rmayapman deganda yaratgandan nido kelgan ekan. Sen shu og'riqli yo'lni bosib o'tayotganingda men seni qo'limda ko'tarib yurdim. Ana shu sen ko'rgan ikkita iz mening izlarim edi degan. Biz haqiqatdan shunchalar isyonga, norozichilikka kirib ketamiz. Lekin ana shu paytda his qiling, anglang. Men bir o'zim qoldim, yolg'iz qoldim, yolg'izman deb isyon qilayotganingizda, norozichiligingiz ketayotganda, ana shu ikkita oyoq izi aslida siz yaratganning qo'lida, yaratganning quchog'ida. U oyoq izlari yaratganning izlari bo'ladi. Aslida siz bosib o'tgan yo'lingizda hech qachon yolg'iz bo'lmaganligingizni, hech qachon yolg'iz bo'lmagansiz. Mana shu yerda gaplashayotganimiz, mening oldimga kelganingiz, yetib kelishingiz uchun pul, mablag' kiritilgani, hozir telefoningizga internet qo'shilib, sviyaz yaxshi bo'lib turib gaplashib turganimiz, o'zingizni qalbingizni uyg'onayotganingiz, sevgiga qaytayotganingiz, yaratganning quchog'ingizda turganini bildiradi-ku. Doim his qiling. Doim yaratganning quchog'ida ekanligingiz, uning himoyasida ekanligingiz.